Do'stlar, navbatdagi obyektimiz Farg'ona shahrida. Bu videoni oxirigacha ko'ring, siz uchun qiziq bo'lishi mumkin. Bu yil eng trendga aylangan plitkalarimizdan biri bu reginli plitkasi. Sizlarni ko'p vaqtinglarni olmasdan mahsulotlar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Bu plitkalar har qanday ob-havo sharoitida o'z rangi va sifatini yo'qotmaydi. Albatta, mahsulotlar uchun kompaniya juda uzoq muddatga kafolat beradi. И eng yana muhim narsa, olib keling kamerani. Har bir pozitsiya plitkalarimizni xuddi shunga o'xshash burchak qismlari ham bor. Bu burchak qismlari bilan siz qurilishingizni xohlagan burchak qismini xuddi shu ko'rinishda установка qilishingiz mumkin. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, albatta hoziroq obuna bo'lishni unutmang va shunday xizmatlar kimga kerak bo'lsa, pastda raqamlar qoldiraman. Hoziroq biz bilan bog'lanishingiz mumkin.